Yo, hammaga assalomu alaykum. Bugungi videomizda Minecraft, lekin men kreativdaman, do'stim survival qiladi. Men unga har xilcha azoblar beraman yoki unga yordam beraman. Shunaqa qilib men kreativdaman, u выживаниеda bo'ladi. Xo'p. Me, me. Daraxtingni olib qo'ydim. Bu yoqqa, bu yoqqa iflos. Hay, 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 xafa bo'laman. Ma daraxtingni ol. Sen do'sting bilan gaplashishing uchun men senga yordam beraman. Sen qaysi do'sting bilan gaplashging kelyapti? Qaysi do'sting bilan gaplashasan? Senga ko'p pul beraymi? Kerakmi ko'p pul? Ha, kerak. Gapir. Ma, ma, ma qancha pul kerak? Oh. Lekin hozir bu yerda bir tiyinlik foydasi yo'q bu pulni. Shuni bilib qo'y. Magazin ochib qo'ysang bo'lasiz lekin. Ha, to'g'ri aytasan. Xo'p, mayli, senga yana ozroq yordam berishim kerak. Balki endi seni qiynarman, yordam bermasman. Men senga shuncha yordam berdim, endi men seni qiynayman. Ya ha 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 ha. Men seni orqangdan. Bir mushga yaramayman. Yo. Xo'p, mayli, bular muammo bo'lmadi, hech qanday muammo tug'dirmadi. Endi men senga yaxshiroq bitta mob beraman. Masalan, spawn zombie. Bo'pti. Seni ham shuncha qiynoqlarga qo'ydim. Men oldimga kelsang padarka beraman. Tez. Oldimga keldingmi? Ma. Ha? Padarka hayla tashladim senga. Oh. Senga kerak bo'ladi. To'xta, men senga yana padarka beraman. Bitta magazin ochib qo'ysang Ma. Ma. Men senga bularni bekorga bermadim. Ularni ko'tga g'azablar. Ko'tiga ular. Men senga bularni hech qachon bekordan bekorga berib qo'ymayman, shuni bilib qo'y. Azoblash xizmati bu. Men buni yana ozroq qiynashim kerak. Men seni yana ozroqgina qiynayman, faqat mendan xafa bo'lma. Pillagerlar unga hujumga o'tinglar. Mazza qilibdi. Yediringlar uni. Ma, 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 ma. O'zi o'tiradi. Qotibmi? Jonim ketdi. Bu yoqqa iflos. Hozir seni bittada shunaqangi qilib o'ldiramanki, hattoki sen tirik qolasan. Yedimi? Hop. O'zim o'lib qoldim-ku. Shuni video tamom. Endi qochib ketdim. Kirdingmi o'yinga? Yemay, hozir seni oldimda teleport qilaman. Ha, bila qotyapti. Yo'q, qotmayapti. Boshqa narsaga kirib ketdim. Voy, bila. Teleport, vo, Steve, go. Men seni oldingda teleport bo'pman. Yo'qmi, yo'q. Yo'qki iflos. Sen o'lib ketasan baribir, shuni bilib qo'y. Kirib ket. O'ldingmi? Pau pau pau. Pau pau bo'lib ketdi-ku bu yoqda. Yo, pau pau. Ha, bu yoqqa chiq. Bu yoqqa chiq deyapman men senga. Qayerdasan? Chiq endi, men senga podarka beraman, aldamayapman. Qo'ling lapatkadaymi? Qo'lingni bitta ko'rdi. Qara, nimaga chiroyli. Qo'ling lapatkaday bo'lib turishi kerak. Qara, maniga chiroyli. Qara. Yaxshi-da. Jon bor ekan ekan. Nima jonim sengina. Tiqdimi? Video o'xshamadi-ku video. Yaxshi. Короче, video tugadi.